Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalar do'konimizga yangilik apparatlarimizdan keldi. Bugungi video обзор imizda shu apparatlarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib, tanishtirib o'tamiz. Yangiliklarimiz beton kesadigan apparatlarimizdan yetib keldi. Suvli beton kesadigan apparatimiz 220 voltga ishlaydi, 30 santimetrgacha beton kesadigan va 15 santimetrgacha. Undan tashqari шлифовка apparatlarimiz yetib kelgan usta akalarimiz uchun, o'sha шпаклёвка ni шлифовка qilib silliqlab beradigan va торцовка apparatlarimizdan kelgan. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, to'liq holatda ma'lumot berib o'tib ketamiz. Video boshida bittadan layk bosib qo'yaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Beton kesadigan apparatlarimiz Biotti brendiga tegishli 7200 vattlik motori, mana ko'rishlaring mumkin, 3000 оборот bo'ladi, suvli bo'ladi. Mana o'zini shu suv shlankalarigacha tayyor holatda ulab qo'yilgan. 30 santimetrgacha bo'lgan betonlarni bemalol kesishga mo'ljallangan. O'zini komplekti avtomat relesi bo'ladi. Bunga ulab qo'ysalaring, agar beton qisib qoladigan bo'lsa, avtomatik motorni o'chiradi. Xullas, bu apparatimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 470 dollardan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, kelib xarid qilaverasizlar. 6 oy garantiyalari mavjud. 190 200 volt toklarda ham bemalol ishlaydi. O'zini komplekti mana holatda filtrlari, переходник lari, ключ lari, garantiya qog'ozlari, hattoki yana alohida suv shlankalarigacha chiqadi komplekt. Endi 15 santimetrgacha kesadigan varianti Eramax brendiga tegishli motori, mana ko'rishlaring mumkin, 4300 vatt bo'lar ekan buni motori, 3900 оборот. Bu 15 santimetrgacha devorlarni kesadi. Алмазный, buni ham tishi алмазный, faqat bu yengilroq, ishlatishga osonroq varianti, diskasini ichi ochiq. Bu endi jicha og'irroq, o'shaning uchun kichkinaroq ham 15 santimetrgacha kesadi. Xullas, kimga kerak bo'lsa, ikkala modeldan ham mavjud. Undan tashqari шлифовка apparatlarimiz Uboy va Bioti brendlariga tegishli bo'ladi. Motorlari 500 vattlik bo'ladi. O'zida пылесос funksiyalari mavjud. Komplekt holatda пылесос qopchalari beriladi. Undan tashqari o'zini trubkasini uzaytiradigan насадка larigacha bor. Mana komplektda насадка trubkalari, o'zini alohida насадка lari qo'shib beriladi. Yana bitta plyus jihati, bu o'sha mana ko'rishlaring mumkin, chiroqli varianti. Ishlatib turganlaringda chirog'ini bitta yoqib qo'ysalaring, to'g'ri tekis chiqishini bemalol ko'rib ketsalaring bo'laveradi. Bu apparatlarimiz narxiga keladigan bo'lsak, Biotti brendiga tegishli varianti 1 million 50 ming so'm, 1 million 150 ming so'mga esa Ubay brendiga tegishli variantlari mavjud. Kimga kerak bo'lsa. Tepada торцовка apparatlarimiz ham mavjud. Торцовка apparatlarimiz kimga qiziq bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. To'liq holatda ma'lumotlarni berib, aytib o'tib ketamiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yasizlar.